Assalomu alaykum kanalimizning qadrli muxlislari. Odam siqilganda boshi aylanadimi? Aytib o'tganimizdek, tez asabiylashadigan odamlarda ruhiy jarohatlar bosh aylanishga sabab bo'ladi. Bunday holatlar psixogen bosh aylanish deb yuritiladi. Ular joylashgan vaziyat biroz o'zgarsa-da, bosh aylanishi kuchayib ketadi. Masalan, baland qavatli binoda yashaydigan bir bemor undan bir qavat tepada yashaydigan qo'shnisinikiga chiqib, balkondan pastga qaraganda bosh aylanib, gandiraklab ketgan. Ko'ngli aynigan. Koridorga kirganda esa kamaygan va birozdan so'ng to'xtagan. Shunisi e'tiborliki, psixogen bosh aylanishida bemor liftdan ko'ra zinapoyadan ko'tarilishni afzal ko'radi. Aksariyat hollarda qo'rquv va xavotir kuzatiladi. Bemor faqat balandlikdan qaraganda emas, balki avtomobillar qatnovi tez bo'lgan katta yo'lga qaraganda ham bosh aylanishi paydo bo'ladi yoki kuchayadi. Bunday holatlarda bemor katta tezlikda o'tayotgan avtomobillarga qaramaslikka harakat qiladi. Yoki oyoqlarining ostiga qarab qadamlarini nazorat qilib yuradi. Ana shunda bosh aylanishi kamayadi. Katta zallarda olib boriladigan majlislar yoki uzoq davom etuvchi darslarda ham bemorda bosh aylanishi avj oladi. Talabalarda imtihonlarga berilib tayyorgarlik ko'rish, ilmiy xodimlar va yozuvchilarning tinmay asarlar yozishi yoki har qanday sog'lom odamda kuzatilishi mumkin bo'lgan ortiqcha aqliy zo'riqishlar ham bosh aylanishiga turtki bo'ladi. Yuqoridagi holatlar sizda agar yuz bersa, albatta shifokorga murojaat qiling. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariya